Dasturlarimiz davomida yo'l transport hodisalari bilan bog'liq xabarlarga tez-tez to'xtalyapmiz. Bu esa kishi ko'nglini xira qilishi shubhasiz. Yo'l harakati ishtirokchilarini qanchalik ogohlikka chorlamaylik, baribir avtoavariyalar soni kamaymayapti. Ming afsuski, hozir ham yana bir hodisa haqida so'z yuritamiz. Gap shundaki, Jizzax viloyatining G'allaorol tumani hududidan o'tuvchi M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining 1004-kilometrida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir etildi. Natijada bir nafar yo'lovchi voqea joyida vafot etdi. Yo'lning belgilanmagan joydan qayrilib olish uchun yuk avtomashinasi keskin burilishi natijasida o'zi bilan bir yo'nalishda yon tomondan harakatlanib kelayotgan Cobalt avtomashinasi bilan to'qnashgan, oqibati ayanchli yakun topdi. G'allaorol tuman hududida o'tgan M39 avtomobil yo'lining 1005-kilometrda Toshkent-Termiz yo'nalishi bo'yicha boshqarib ketayotgan Zil rusumli avtomashina shu yo'nalishda orqada harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli mashinani o'tkazib yubormasdan keskin burilish natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va natijada Cobalt rusumli avtomashina ketayotgan yo'lovchi sifatida ketayotgan 1967-yil tug'ilgan Qo'chqarov Uyg'un voqea joyida vafot etgan hamda shu avtomashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan Chodikova Maqshirat Umidovna tan jarohati bilan G'allaorol tuman markaziy shifoxonasiga yotqizilgan. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan harakatlanish bir fuqaro hayotiga zomin bo'ldi. Yuzaga kelgan ushbu voqea ishtirokchilari ko'rganlarini batafsil so'zlab berdi. Jizzax pervalda tushib ketayotgan vaqtimga bel avtomashinasi mana shu razvorotni oldi, qayrilib olish uchun hech qanaqa favoratsiz, hech qanaqa ishorasiz reski burildi rulini chap tomonga. Men uni burganligini ko'rdimda, tormoz bosib rulni mana bittonga tomonga qarab qisdim. Uni urmaslik maqsadida. Keyin shu vaqtda u baribir mani old tomon, o'ng tomoni buni old tomoni burchagidan urildi. Ha, nechta yo'lovchi bordi mashinada? 4 nafar yo'lovchi bordi, 1 nafar ayol kishi, 3 nafari erkak kishi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik kimnidir bu hayotdan bevaqt ko'z yumishiga, yana kimningdir nogiron bo'lib qolishiga sababchi bo'ladi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul rahbarlari tomonidan ushbu yo'l transport hodisasi yuzasidan tezkor muhokama tadbirlari tashkil etildi. Haydovchi va yo'lovchilarga yo'l harakati qoidalariga amal qilish, transport vositasi boshqaruvchisi hushyor bo'lishi kerakligi ta'kidlab o'tildi. Har bir harakat ishtirokchisi yo'l harakati qoidalariga amal qilishi lozim. Shundagina yo'l transport hodisalari sodir etilishining oldi olinadi.